Sog'lig'im, qandaysizlar? Ko'pchilik hamma kutgan mana shu sumkalarimiz keldi. Chenni burkali sumkalar. Bu любой ga tushib ketaveradi. Qorasiga ham, jigarrangniga ham, hamma цвет iga tushadigan sumkalarimiz kelgan. И ichidan bunaqa uzunchoq tillalari bor. Tillalarini shundoq ilib olsanglar, yelkanglar ilib ketib turasizlar. Juda ham zo'r variantlar keldi. И buni chenni burkalari bor edi. Shunda so'ragan edi. Agar kerak bo'lsa, bemalol kelaversanglar bo'ladi. Soni juda ham ko'p kelgan. И bu yoq korobkamizda Sog'lig'im, sog'lig'im, qandaysizlar? Zo'rmi? Yengillikni o'zim aytayotgan maqsadda sizlarga. Петличка. Петличка shu yerda. Qani bir yengillik gapiringchi. Yengillik gapiringchi o'zingiz. Yengilligimiz okamlar, Ibrohim akam bo'ladilar. Man yengil emasman. Xullas, yanvar oyini oxirida bilasizlar, o'yin o'ynaymiz. Yanvar oyigacha, oxirigacha xarid qilgan insonlar, 20% xarid qilgan insonlar orasida o'yin o'ynaymiz, bilasizlar. Esinglardan chiqib qo'ygan bo'lsa, birinchisiga qo'yib qo'yganmiz videoga like bosib, odamlarga jo'natib qo'yib, ishtirok etib, kutib tursanglar va kelib xarid qilib tursanglar, xudo xohlasa, sovg'alarni olasizlar. To'g'rimi? Qaysi videoga edi? Brrr aylantiramizda, keyin xudo ochib turib, voy Mohira opa, siz yutyapsiz, tabriklaymiz, xo'p, bundan kirmoshani olib keting deymizda, keyin siz qiynalib Yandex chaqirib ortib olib olib ketmaysiz, biz o'zimiz jo'natib yuboramiz. Agar uyinglarda televizor yoki kirmoshina yoki холодильник yo'q bo'lsa, bemalol imperiyaga kelsanglar, hammasini mujassam qilib ketsanglar bo'ladi. Qizlarni uzatib bera olmaymiz, o'g'illarni uylantirib berishimiz mumkin. To'ppa-to'g'ri. Qizni uzata olmaymiz, o'g'il uylantirib berishimiz mumkin. Uylanish borasida bizga yetagani yo'q demayman, lekin Tortdi, bu joyni ol. Bu joyni. Xullas, imperiyada ko'p narsalarni xudo xohlasa hal qilib bo'ladi. Kimda nima kamchilik bor? Kommentariy yozib ketinglar-da. Mana shu videoga like bosib qo'yib, do'stga jo'natib qo'ysanglar, alohida nechta sovg'a beramiz? Alohida 5 ta. O'zi mumkin hozir. 5 ta sovg'a beramiz. Mana 5 ta. O'zi pul kelmaganda jozmi? Mana shu sumkalardan beramiz. Mana shu sumkadan 5 ta beraman xudo xohlasa. Mana shu videoga like bosib qo'yib, 20 ta do'stga jo'natib qo'ying. Narsa xarid qilsangiz shart emas. Like bosganlar orasidan belgilab olamiz. И bu yoqda jigarrang shubalarimiz keldi, ko'ryapsizlarmi? Bo'yalmagan, o'zini rangi bo'ladi. Uzunligi 1.10 talik, 1 metrliklardan keyin bu yosh tanlamagan rang bo'ladi, bilasizlar. Kiyasizlar, bu yoshdagi ayollarimizga jigarrang rang ketaveradi. Mana. Сплошной modelimiz tegi поперечный bo'ladi. Qo'llari yechiladi. Uzunligi 1.10 talik, 1.20 taliklar kelgan. Основной kelgan narsalarimiz mana sumkalarimiz bo'ladi. Juda ham chiroylilar kelgan. Tezroq shoshilib olinglar. Bunaqasi keyin kamdan kam bo'ladi. И like bosishni ham unutmanglar. Xayr, salomat bo'ling.